qanaqangidir narsalar yozilgan, qanaqangidir Ramazon haqidami, qanaqangidir arabcha narsalar yozilgan, buni 20 kishiga tarqating. 20 kishiga tarqatmasangiz baxtsiz bo'lasiz. Falon odam mana bu xabarni o'chirib tashlagani uchun falon avtohalokatga uchradi, vafot etdi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Birodar, unaqa narsalar yo'q. Unaqa narsalar yolg'on, unaqa narsalar bid'at. Uni tarqatish o'zi harom. Uni o'chirib tashlagan odamga hech narsa bo'lmaydi. O'chirib tashlayvering. Odamlar unaqa ish qilmasin, ahmoqona ish qilmasin. Ramazon kelyapti, alhamdulillah. Kunini aytamiz. Yo 10da, 10-martda, yo 11da, yo 12da. Buni Rasululloh aytganlar yo'q. Buni biz taxminiy bugungi kundagi fan, texnika, telefonlarimiz, bugungi kundagi texnologiyalar orqali aytamiz. Ramazonga tayyorgarlik ko'raylik maqsadda aytamiz. Alloh taoloning o'zi fazl bersin, yaxshilik bersin. Alloh taoloning o'zi barakot bersin. Ramazonda go'zal, mukammal ibodatlar qilishligimizni Robbim nasib aylasin.